Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. It's academic. Donolar musobaqasi. Washingtondagi eng baland obida ta'mirdan o'tmoqda. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Bu mamlakat xalqi sevib tomosha qiladigan haftalik ko'rsatuvlardan biri shu kunlarda 50 yilligini nishonlamoqda. It's Academic deb nomlangan dasturni qisqacha qilib donolar deb tarjima qilish mumkin. Chunki unda bilim don eng sara o'quvchilar bellashadi. Nasiba Tohir hikoya qiladi. It's Academic. Yarim asrdan beri ekrandan tushmay keladi bu dastur. Goodbye everybody, I'm Mac Nicker, here's the opening round. Washington atrofidagi maktablardan tanlab olingan o'g'il-qizlar tarix, adabiyot, matematika, kimyo, din, siyosat va sport bobida kuch sinashadi. Elakdan o'tkaziladi. Susan Altman bu shou prodyuseri. Bolalar bilan ishlash juda qiziq. Ularni eshitib ilhomlanasiz. Ular qiziqchi ham, lekin buni o'zlari uncha sezishmaydi. Altmanning onasi Sofiya Altman 1950-yillarda muallimlar iltimosi bilan mana shu dasturga asos solgan. And at that time this was in 1961. 1961-yilda Amerika og'ir davrlarni boshdan kechirayotgan palla edi. Maktablarda irqchilik jiddiy muammo edi. Ilm-fan maskanlari o'z obro'sini yaxshilash va adolatli ekanini isbotlash uchun chora qidirayotgan payt edi. Onam shu fikr bilan chiqqan. Mak Magari donolar paydo bo'lgandan beri uni olib boradi. 84 yoshda. Every time I look up I see. Har safar atrofga qaraganimda 17 yoshli bolalarni ko'raman. Bunaqada qari bo'ladimi? Yoshlarning ko'tarinki kayfiyati, shijoati sizga ham o'tadi. Ularga yetishib yurishga harakat qilasiz. O'quvchi qiz Kelly Reader sinfdoshlari bilan o'tgan yili donolar ko'rsatuvida Rockville maktabidan qatnashgan edi. Washington yaqinidagi bu maktab avval bir necha bor g'olib bo'lgan. Viktorinada qatnashish uchun juda ko'p mashq qilganmiz. Avval ham maktabimiz yutib chiqqandan keyin uyaltirib qo'yish mumkin emasdi. G'olib bo'lganimizdan xursandmiz. Kelly Reader va uning sinfdoshlari musobaqaning baynal milal ekanidan mamnun. Oldinlari unda emasdi. Haqiqiy Amerikani aks ettiradi bu shou. Turli elat, din va irq vakillarini ko'rasiz. Ko'rsatuvimiz endi boshlanganida asosan oqlar edi qatnashchilar. Bugun har bir sonida har xil millatdan qiz o'g'illar bor. AQShda yashayotgan xalqlarning farzandlari Amerika ko'zgusi. Taniqli amerikaliklar, jumladan davlat kotibasi Hillary Clinton va xizmat ko'rsatgan fazogir Timothy Kramer o'smir paytida donolar ko'rsatuvida qatnashgan. Ajabmas, bugungi bolalar ham dunyoga tanilsa, xalqaro ham jamiyat hurmatiga sazovor bo'lsa. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi.